Kamol, зажигалка ng qayerda? Doning chakmagan. Kamol, o'zi bitta san qoluding chakmagin degan. San o'ylaysan, просто chakadi deb o'ylaysanmi? Yo, qorni ochgan chakadi deb o'ylaysanmi? Mani dardlarim, problemalarim tiqilyapti. Asabiylashmagin, Doni. Nima asabiylashma? Men просто asabiylashamanmi, ha? San tushunmaysan-da mani chakmagin deyish oson sanligi, sasivyapsan, hidi kelyapti, bor naroqda chak. San qayerdan ham tushunarding mani? Men sigaretni o'zi sani pulingga chakyapmanmi, o'zim pulimga olib chakyapman? Doni. Nima Doni? Qizim tashlab ketgan mana shu sigaret yonib turgan. O'rtoqlarim tashlab ketganda mana shu sigaret mani tashlab ketmagan, o'rganib qolganman men, tushundingmi? O, da biza metanga o'chirib turibmiz. Sigaretingni tashlab ket, chakasan. Menga hikoya hayot davoming qiziq emas, menga o'lib ketsang ham mayli. To'xta. Tinchlikmi? Ani kun menga telefon qilgan bola yana telefon qilyapti. Shetga chaqirdim. So'kkalarim yetmabdi-da, gaplashib qo'yamiz, xavotir olma. Mana yana telefon qilyapti. Olib ketchi. Allo, Alo, qayerdasan? keldimmi? Iltimos, baqirmasdan gapiring, maylimi, gaplashyotgandim. Manman, man bilan gaplashyapsan. Sevasizmi shu qizni? Sevdim shu qizni. Nima qilasan? Yo'q, ehtiyot qiling, aka. Mo'miniki. Erkak kishilar ishiga aralashma. Xullas, achu narsa yemaydi. Keyin somsani ichidagi yog'larni ajratib berishingiz kerak bo'ladi. Цитрусовый mevalarga allergiyasi bor, nasara toshib ketib qoladi. Tushunasizmi? Sushini yaxshi ko'radi, esingdami? Pushti gullarni hammasini yaxshi ko'radi bu. Shunaqa nozikroq. O'qishga ertaroq olib borishingiz kerak bo'ladi, tushunasizmi? Xullas, ehtiyot qiling. Дух hozir tushunmayapman. Hozir man siltaganimga, ozgina bundoq духота qilganimga sevgingdan kechib ketyapsanmi? Yo, sevmaysanmi? Sizchalik emasda, aka. Qaranglar, bir-biringlarga rosa ham yarashib turibsizlar. Ты такой дерзкий, как пуля резкий. Досым келіп қылыш жазылды астына тығып жүрсе бүйтіп. Ene novo katatin. Voy bolam, siz unda o'tirib tura qoling, bir birimizni tushunishni bir mashq qilib ola qolaylik, ha? Kelin. Hey, Voy, sizni shirin shevingizdan asalim, boring, yana marta chaqiraman, ha deb kelasiz. Rosa yoqdi, boring, boring. Kelin, boring, lagan olib keling. Hozir yaxshi. Ina. Nima bu, kelin? Zedelayan shu. Ene singirda. Olib kel. Aha, dim yaxshi. Nimani yodlayapsiz? Ya'ni xotining tushunishga lug'at tuzib olma, o'rganish kerak. Dim yaxshi. Keyin menga ham berarsiz, a? Umid og'a, Ha? Uya birinchi akang. Mayli, bozordan topib olarman, bo'pti. Burunch. Alinglar. Oyi, yeyaveraylikmi? Yemayapti-yu, yemay turaylik. Yoqmaymiz shekilli. Ene ina tuxum barakatim, ertan qo'tir barak etaman. Ay, kerak emas, kerakmaydi. Qanaqa xotir bor, nima u? Nauga kech keldingiz, kadi topib oldingizmi ya? Kadi? Ha, bu qovor yetyapti, mantiq qilamiz dedi. Da, ertaga uyga ikkita kadi olib kelaman. Navur? Ay, keldingmi, kelin? Ha, man ham xorazmchani dim yaxshi o'rgandim, kelin. Ancha o'xshayapti, oyijon, boplovos billa boruza Xorazmga uyaltirib qo'ymaysiz. A? Hey? Jiguligacha Priora motor qo'yib, orqasini cho'ktiramanda shahar aylanib yuraman. Voy, bo'lsang daqa yomon yeydi. Ha, tanishlaringmi? Tikoga nima qilsa bo'ladi? Ha, zo'ri bor Tikoga. Mana buni qaranglar. Farosat bilan chaqqan joyini. O'rniga tashlasa bo'ladi-ku. Odamda farosat bo'lishi kerak ozgina. Qiyin, qiyin. 5-6 ta Android telefon olib variantga chiqarib olmoqchiman. Pulingni yig'a olmaysan. Ey, eshitma, buni zo'r bo'ladi, o'rtoq. Qara, 5 tasini sotsang 50 mingdan qolsa ham 250 bo'lsa. Dubaydagi ko'chmas mulklarga 3 million dollar investitsiya kiritsa, nima deysiz? Undan ko'ra Xitoydagi elektrokarlarga pul tikkan optimalroq deb o'ylayapman. Voy, voy, Ertalab хотя бы yugurishga chiqaylik. Давай. Qamoq qolasanlar. Men chiqaman. Yana bitta ko'tar. Bo'lmasa zaldan chiqqandan keyin ko'rishamiz, o'g'lonjon. Qanaqa ulguryapsiz? OneFitdan 1 yillik abonement sotib olganman. Ular ikkisidan o'sha zallar bilan birga ishlaydi. Ham o'zingizga qulay vaqt va lokatsiyani tanlab shug'ullangani boraverasiz. Ularda zaldan tashqarichi basseyn, ot minish, qilichbozligicha bor. Yo'q. Ay, yomon temadimi? O'g'lon, mani biznesmen tanishlaringmi? Ha, o'tirib turay, hozir kelaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tirgan, ovqat manzur keldi. Ha, rahmat. O'zim, o'zim. Odam hujjat qiling. Yo'q, cho'tki hammasi. Kechqurun ko'rishamiz. Hop, hop. Mana, давай, G'ulom, 57 mingdan tushdi. Nima deyapsan? Men faqat без gaz suv ichdimi? Shunchadan tushadimi? Ey, kecha bitta shashlik deb 70 ming to'ladi. Har doim o'rtadan bo'lganmiz. Ey, shashlik ichmang. Hisoblaring bormi bu? Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Меня зовут Арман, я наркоман. Меня зовут Адильхан, и я тоже наркоман. Меня зовут Азамат, я мент. Нихуя себе вы наркоманы, охуели совсем. Поехали в опорку. Ну-ка, встал, встал, ебать, охуел, что ли? А, мен футболкам каякта, баягы бежевый, Stay Strong деген? Кана бул жерде тряпка? Сен берчи. Bo'lmabdi, suvda mana bu qurbaqa o'ta o'simli musor yo'q ekan. Suvda musor bo'lib tursa demasdi-yu. Bo'lmabdi. Bo'lmabdi. Bo'ptigilar o'ziga yetarlicha ozgina ovqat olar ekan. Undan ko'ra tekin u hammasidan ko'pgina qilib yig'ib qo'yib, qolganini yemasdan yarmini tashlab yubormaydi, mo'g'ol qilib. Bo'lmabdi. Bo'lmabdi, nosni tupurishga joy yo'q, hamma joy yopiq, nosni tupurishga iloj yo'q, bo'lmabdi. Bo'lmabdi, mashinalar har xil, bir xil markada bo'lsa, mashina degan. Bo'lmabdi, hamma bu yerda mana поворотный bundoq yoqsam hamma bir-biriga yo'l berib tashlayapti. Xotam toylar, bo'lmabdi, bo'lmabdi. Bo'lmabdi, hamma joy toza, odamlar yerga musor tashlamas ekan. O'rniga tashlaydigan ovora bo'lib tasha yerga. Sipir-sidir qiladiganlarni ham ko'rmadim-da, yo'q ekan, lekin toza. Bo'lmabdi. Yo'llar tekis. Palasalar zo'r qilib chizilgan. Bo'lmabdi. Odam zerikib ketadi-yu, yama-bamaga tushsa, mundoq qilib haydasa, odam sergak haydaydi. Bu xavfli, bu bo'lmabdi. Life is this. I like this. В Дубай съездил, я же там так кайфанул, потом в Стамбул поехал, там прикинулся. Извини, пожалуйста, зарядки нет у тебя? А, зарядка, все, конечно, без проблем, зарядка есть, да, есть. Ага. Сейчас, опа, сейчас где-то здесь была, ё-моё. Сейчас. Вот. А, вот как раз, да, вот. Вот, на зарядка вот она. А, брат, головки нету, да? А, есть же головка, ё-моё, вот здесь головка, по-моему, вот здесь, да, вот здесь головочка. Сейчас я тебе дам. Где-то здесь головка была, где? Вот она. Ага. Брат, а видишь, здесь тройная вилка нет от переходника, а? А, переходник, сейчас, вот переходник, сейчас. О, переходник где-то здесь был, сейчас. Сейчас, ой, ё-моё, сейчас, я сейчас переходник найду. Сейчас, переходник где-то здесь был, ё-моё, переходник. А, вот переходник нашел, ё-моё, ага. Все, братан. Блин, брат, там дома продуктов нет, может 20 тысяч тенге занять? Блин, братан, нету 20 тысяч тенге, бля, вообще, же, блин, сейчас работа стоит вообще. Onasi, mendan rozi bo'l. Nima bo'ldi? Doktorga bordim. Mana analiz javoblari. Siz raksiz dedi. Voy, Adajonisi, endi nima bo'ladi? 2 oy 2 kuni 2 soat 2 sekunddan keyin o'laman man, tushunyapsanmi? Sani ering o'ladi, tushunyapsanmi? Adajonisi, man nima qilaman? Kimlarga tashlab ketyapsiz mani? Bu dunyoda bitta o'zim qolib ketaman-ku. Man endi nima qilaman, jon adajonisi? E, o'ylama. Tuzalishi bitta yo'li bor ekan. Qanaqa? Siz yana bitta xotin olsangiz, tuzalib ketasiz, dedi. Shunga nima deysan? Mayli, roziman, faqat siz yashay, adajonisi. Sizlar nima deysizlar? Rozimiz, adajonisi. Nafsim qursin. Va menga qara, tushundingmi? Yetadimi? Yetadimi? Bundan battariga loyiqsan san, tushundingmi? Menga qara, rahmim keldiki, sen tiriksan. Ustilaringni qoqib olgin, loylaringni artib, qo'llaringni yuvib. Turishingni qara. Chiqib tashladingiz, kerak emas bu. Nimaga kerak emas? Nimaga kerak? Men senga turtilyapti. Menga qara, nimaga turtilyapsan? Yigiti bor buni himoya qiladigan, tushundingmi? G'ijimling. Yana ham rahmim keldi deyapman men senga. Ko'rmay qolganda. Ko'rmay ko'zingni kattaroq ochib yurgin, tushundingmi? Aqlingni ishlatgin ozgina. Ustimdan yozormasangiz bo'ldi. Men yozamanmi san ustingdan? Turishingni qara, козёл ga o'xshaysan. U, turishingni qara, bir нормальный yurgin, ustilaringni qoqib olgin. E, ketasanmi, yo'qmi? Малиновая лада, малиновый закат. Kim odam kechirdi? Har kuni kelib onam bilan urushyapti. Ko'tarsa aytsin-de. Adam kechirganlaringda hammangni urgim kelardi. Ye? Ada, yana ichyapsizmi? Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, ichmayman, ichmayman. Qo'y, qo'y, qo'y. Bolam, sekinroq. Nima? Dada, mama yo'q. Bolam, uzr, uzr. Nimaga bolam? Adam urdingmi? Ishqilib, Mo'min akam adajonni olib kelsinlar de. E, Sumbul og'ami bu. Quri urushmay, bitta yordam ber. Yoki sen otdingmi? Dadamga ichirmanglar. Ketdi. Nechinchisan sen? 95 man. Ko'rdingmi udarimni? Shu kim to'laydi? Oyog'ingga qanday? Agar adamga yana ichirsalaring, sog' qo'ymayman, aytib qo'ying. Tushni karrasindi. O'g'lim, buni yuvish kerak. Ey, ada. Va, buni uvol qilma, namuncha bu hamma yoni qavi. Ada, boshqa ichmang. Bo'ldi, boshqa ichmayman. O'g'lim, portlash o'xshadimikin? O'xshadi shekilli. Зато harakat qilyapmiz-ku, ada. Mayli, bu yog'ini kommentariyada bilib olamiz. Ay, mi morena de mi corazón. Shef o'ynasin, shef. Talalang lang lang. Ey! Qolgan shogirdlar qani? Ketgan ketaman, yoningizdaman. Ham issiqda, sovuqdaman. Pishir kuydirga ustaman. Shef o'ynasin, shef. Har paxtaga kulla kulla. Nechta shogird ketdi bila. Bekorga mas qoldik birga. 50 gramm bu. Kim ne sochar, kim ne buzar? Kim ovqatni mendek suzar? Hech farqi yo'q bo'lsa bular. Yo'q, yo'qlarni yo'q. Yo'q ovqatni yo'q, yo'q. Qozon portlar.